Siz sifatli samomoyka izlayapsiz, lekin sifatli apparatlarni topolmayapsiz. Biz sizga eng sifatli apparatlarni taklif qilamiz. Bu hozirgi kunda eng yangi avlod apparat hisoblanadi. Bunda вода, пена, активный пена, воск, nano, osmos, pauza. Xohlasangiz onlayn отчет, xohlasangiz полный sensorli taklif qilamiz. Shu ko'rib turgan samomoykangiz o'zimiz o'rnatib berganmiz. Bu yerda hamma jihozlari Italiya original mahsulotlar. Biz sizda O'zbekistonda yagona bo'lgan suxoy tuman apparatini ham taklif qilamiz. Bu yangi avlod. Buni TNT 24 soat yonib turmaydi. Qachon klient pul chiqsa TNT yonadi. Elektr energiyani ham tejaydi.